San orqacha bergan zarbang haqiqatdan ham xavfli ekan. Bunaqangi zarbaga chidamli tanaga ega bo'lishim kerak ekan. Jang qilish darslari 3-qism. Oddiy odam qandoq qilib taekvondochini yengishi mumkin? Jang maydonini nazoratga ol. Tepa olmaydigan muhitni yarat. Hali tugagani yo'q. Obunachilarim. Hoy, bo'ldi qilsangchi endi. O'lging kelyaptimi deyman. Pul uchun shunchalik yuboryapsanmi? Hayotingdan ham muhimmi shu? Pressure keep hold of me. Weight has gotten way too heavy for me to ignore. I won't let the mirror lie to my Layk bosing va